همه جای دکیره. Nordan berilar, iltimos, siz ashablarni qo'llaysiz. Yo'q, yerla deb munosabat bildirasiz aka? 1 million 300 oladi. Men to'plab yetmagan. Depozitlarim xususida ishladi. 1 million 300. Sizga shartnoma 2 oy muddat oy davomida bekor qilinish haqida ogohlantirasiz deb. Mana 1-chi oyga qadar bu nimaga o'tilgan yo'q, to'g'rimi? Muassasaga. O'tilgan. O'tilgan yo'q. Значит, buni narsalari, men tushunishim bo'yicha mening fikrim bekor bo'lib ketdi, chunki muddatdan o'tib bo'ldi. Doktorimiz Otabek aka Ahmadinov qamalgandan beri mana laboratoriyalar sarsonda, qayga borishni ham bilmaydi. Men nimalarimiz doktorimiz qamoqdaligida laboratoriyani sakrashina qildi. Sakrashinaga tushdik. Sakrashina detski ajralib ketdi. Hamma bo'lim-bo'limga o'tib yo'qolib ketdi. Doktor yo'qligi sababli nima deydi? Norizochilik ko'p bo'lyapti. Tepadagilar tushunmayapti. Oxir doktorga kirib aytar, doktor laboratoriyada manaqa kam, manaqa bo'lyapti bizga. Biz mana desek, manaqa aytamiz, sakrashina qilyapti desek, doktor to'xtab turinglar. Manaqa moddada bo'ladi. Qo'yinglar, sizlar ishlaysizlar, men tepaga chiqib, sekin gaplashaman deb xodimlarning tarafini olardi doktor. Himoya qilardi hamisha. Keyin doktorga mana pul bilan deb mish-mish yuribdi, lekin hayotda pul bermaganmiz. Hech qaysi mana laboratoriya pul bermagan. O'zi Aminjonov qo'liga topshirgan laboratoriyani, markaziy laboratoriya qilaman deb Otabekani qo'liga bergan. Shunda ham norozichilik bo'lgan to'g'risi. Yo'q, biz doktorni qo'liga o'tmaymiz deilgan. Degandan keyin doktorni qo'liga o'tganmiz. Ha, doktorni ish faoliyatida ras yaxshi ishladik. Hammamiz bir stavkadan, 1.5 stavkadan ishladik. Yeri yo'qlar, boquvchi yo'qlar, 1.5 stavka ishladi. Kimni mojarosi xalqi berdi. Produkti, yo'q, produktasi yo'qlarga mana produkt olib berdi. Kam ta'minlanganlarga pul bilan yordam berdi. Sog'liq saqlashga ham ancha hissasi qo'shdi mana. Medkinishkalamizga shuncha pul ketardi. 300 mingdan pul ketardi. 5 platni bo'ldi. Xalatlarimiz mana keldi, Xudoga shukr. Hali bizni qo'limizga yetib kelgan yo'q. Kelgan yo'q. Xalatlarimiz keldi. Doktorashlarni orqasidan qulagani uchunmi, yomon ko'rindimi, doktor bilmaymiz. Bizga lekin hech yomonligi tegmagan, hech pul olmagan, pul dardida chiqmaganmiz hech doktorga, pul bermaganmiz hech qachon. Bo'limini lekin himoya qilsa qilardiki. Har birimizni o'z bolasidek himoya qilardi. Bolamiz tushgan boshlig'imiz. Endi hozir qamaliganiga to'g'risi boshimiz nimadan chiqqan yo'q, g'alvadan chiqqan yo'q. Buni tushadi, una deb, buni dedi, buna deydi doktorlaring, qaytmaydi deydi. Endi bilmasak endi qana nima deydi? Biz ana nima deydi? Qonunga qarshi emasmiz. To'g'risi, hamma qilgan ayb uchun jazo beradi. To'g'risi, odil sudimiz bor, prezidentimizga ishonamiz. Hamma qilgan ishiga javob beradi. Endi masalan bizdan hali xodimlardan pul olganmi deydi? Yo'q, biz pul bermagan mana qizlar ham yo'q, pul bermagan. Har tomonda hamma bizga yordam qilgan o'z bolasidek. Masal boshliq bo'lib ham sirida turmagan, bemalol kirib o'zimiz otamizga murojaat qilganmiz. Kim hazratlar do'stlar? Mana bugun to'planib turgan ekamiz Shahxon tumani tibbiyot birlashmasida laborant bo'lib hammamiz ishlaymiz. 195 ta laborant ishlaydi. Glavrachimiz Shuhratbek Aminjonov bizga maylis qildi. Laboratoriyalarda xususiy bo'ladi deb o'shinga qo'l qo'ydirib oldi, majburan qo'l qo'ydirdi. Biz u xususiyga o'tsak, 800 ming oylik olsak, bizning kreditimiz bor, bolalarimiz bor, yolg'iz onamiz biz. Qayerdan mablag' topamiz, qayerdan pul topamiz, bolamizni qanday boqamiz? Xususiyda hozir bizga ish yo'q. Borimiz ham, yo'g'imiz ham shu ishimiz. Qachondan beri boshlandi bu ish? Bu ishimiz bir hafta bo'lib qoldi. 8-chi may kuni boshlandi. Maylis qildi, soat 1 ga chaqirdi, hammamiz yig'ilish qildi. Shunaqa laboratoriyalar xususiyga o'tib ketadi. 2 oy muddat beraman. 2 oy ichida xohlagan joyinga borib ish qidirishaver dedi. Shu 2 oy ichida biz qattan ish topamiz. Boshqa ishimiz yo'q bizi. Bor nonimiz ham, bolalarimizga beradigan narsamiz ham shu ish bo'ladi. Kreditimiz bor. Masalan, meni boquvchim yo'q. Bunaqa laborantdan 195 tasini yarimini boquvchisi yo'q, nogironi bor. Qattan ish topamiz. Yurtboshimiz aytyapti, ayollarga ish ber deyapti. Naborot bizni ishimiz olyapti bu yerda xususiylashtirib. Biz ham o'shinga qarab ishlaymiz.
Şuna, mana hozir doktorimiz qamalgandan beri. Kim o doktoriz? Ahliddinov Otabek qamalgandan beri sakrashina qilishadi. Yo'q, laborant yo'q, bu yerda unaqa shtat yo'q. Otabeklarning qo'yib olgan deb. Shuncha yildan beri ishlab keldik-ku bu shtatni. Hammasi qonuniy davlat tomonidan bo'lgan, hamma o'zlari ham qo'l qo'yib bergan qonuniy deb. Mana markazlashgan laboratoriya bo'lib, Otabekamga o'tkizdi boshida 3 yil 3-4 yil ishladik Otabekamning qo'lida. Otabek sizlar boshlig'ingizmi? Biz boshlig'imiz Otabek, Ahliddin Otabek biz boshlig'imiz bo'ladi. Otabekam bizga ishimiz bilan ta'minladi. Yolg'iz onalarga qo'shimcha ish berdi o'zining bo'limidan. Nogironi bolalarga, boqitsiz yo'qlarga, produktlarga chop bor berdi. Yordam berdi, har tomonlama yordam berdi. Tibbiy ko'riklarni bekorga qildi. Tibbiyot xodimlariga kelayotgan xalatlarni ham bekarga qildi mana. Hozir ketgandan keyin bunaqa muammolar bo'ladi. Ketgandan keyin sakrashina bo'lyapti. Faqat sakrashina bo'lyapmiz. Endi mana 8 maydan boshlab xususiy nima bo'lib ketadi? Laboratoriyalar xususiy bo'lib ketadi, deyapti. Hozir hokimga kiryapmiz. O'zimiz viloyat hokimiga, Andijon hokimiga boryapmiz, prokuraturaga kiryapmiz. Hech kim bizni asdodimizni eshitgani odam yo'q. Qatga borishdik, hamma joyga chiqdik. Bormagan joyimiz qolmadi endi. Hozir shuncha odam turib biz endi 195 ta odamning ichida vrachlar ham bor. Ular oliy ma'lumotli. Biz o'rta tibbiy xodimmiz. O'rta tibbiy xodimga ish yo'q hozirgi zamonda. Oshinga iltimos qilamiz bir ovozdan. Mana shu nimamizni ko'rib chiqinglar. Doktor ketgandan keyin nima bilmayman, u shtatlar qayda qoladi, xususiylarda bo'lib ketishimiz yozilganmi qatadir bilmas, yo doktor borida bo'lish kerak edi bu ishlar, deyapmiz-da endi. Endi 195 ta odam hammasi qaydalanib shunday ishda. O'zlari xohlagan odamni olib qolar ekan. Yo'q, birinchi hamma bilan bekor qilinib, keyin qaytadan ishga kiradi shunda. Qaytadan ishga olar ekan. Bir yo'la hammani bo'shatar ekan-da, keyin qaytadan yoqqan odamini olib qolar ekan. U yoqqan odamini oilasida mablag'i bordir. Biznikini mablag'imiz yo'q-ku. Qayerdan topamiz uncha pulni biz? Oylikka qarab produktamiz qilamiz, oylikka qarab bolalarimizni baqamiz biz, oylik bilamiz biz. Hozir ko'p eshitganmizda shifoxonalarga ishga kirishan muammoda. Shu korrupsiyaga aralashib qolishadi deb eshitganmizda. 3 oy, 5 oy kutasizda oddiy nimaga kirish uchun. Mana Aminjonov aytdi, hamshira bo'lib kelsang ham dedi. O'qib kelsang ham ishga olmayman dedi. Ochiqdan ochiq aytdi. Aminjonov kim bo'lib ishlaydi? Glavrachimiz o'sha yerda, Shahron tuman tibbiyot birlashmasining boshlig'i bo'ladi. Endi masalan hozir chiqyapmiz biz ham endi ish so'rab chiqyapmiz. Mana nimalarimiz doktorimiz qamalgandan beri bizga ko'makchi odam yo'q. Yurist chiqmadi. Tibbiyot xodimida ishlayotgan asha tibbiy birlashmada ishlayotgan yurist tarafimizni olmadi biz. Profsayiz ham olmadi. Chunki har oyda biz profsayizga pul olib qoladi-yu. Nimaga bizni tarafimizni olmaydi? Yo bayramlarda bir narsa bermaydi profsayizlar. Boshqa tashkilotlarda beradi. Nima bizni tibbiyot xodimida berilmaydi? Noqonuniy deb chiqmadi ular. Yo'q, bu deydi bo'lgani prezident qarori deyapti. Bir narsa desang prezident qarori. Biz prezident qaroriga norozi emasmiz. Lekin shuncha odamda osh qolishini xolamaymiz deyapti. Xolos ish kerak bizga. Ish kerak. Ish o'rnimizda saqlanishimiz kerak. Bu o'zi shifokorlarning kuni ekan-a? Ha, bugun 12 may mana. Dasta yaxshi sovg'a bo'lyapti-da, sarson bo'lib mana. Aytayapman-ku. Mablag'imiz yo'q boshqa bizi. Qayga borishni ham bilmayapmiz. Hozir bundan keyin boya gapinglar eshitib qoldim. Bundan keyin ta'ziq bo'lmaydimi deb so'rayapsiz-da mendan? Ha, endi ashinga ham to'g'ri cho'chib turibmiz mana. Mana shuncha intervyuga chiqyapmiz. O'zimiz birov majburlagan yo'q internetga. Xohishimiz bilan chiqyapmiz shuncha odam, 195 ta odam ham chiqadi. Haligi nima deydi, ta'ziq bildiramikin degan qo'rquvda bo'lyapmiz, vahimada bo'lyapmiz. Yana ishdan haydalishinglar qolgan. Shahrixon tibbiyot birlashmasida shu bizi müdürümüz Ahliddin Otabek mana nohaqdan qamaldi deymiz biz. Bizga uni shu bo'limimizga ko'p yordamlari tekkan. Pandemiya paytida hech qaysi bo'lim produktlar bilan ta'minlamadi. Faqat shu bizi Ahliddin Otabek bizi bo'limda shu pandemiya paytidan olib chiqib ketdi bizi. Tashqariga chiqmadik. Hamma joy u paytda oshxonalar, do'konlar hamma yo'q yopilgan bo'lgan. Bizga produktlarni olib kelib berdi, shu banisan ichida sharoit qilib berdi. Kunda 3 mahal ovqat bilan ta'minladi ishchilarni. Mana qolgan bo'limimizda mana shu ota-onasi yo'qlar, eridan erta o'tib ketganlarga ham rosa yordamlar qildi. Hamma bo'limda xodimlariga un, yog', guruch, go'sht hammasi yig'lab nima qildi? Otabek qamalgandan keyin bizga ashincha yordamlar qilgan, uyimizga bitta qopda guruch, go'sht, yog' yana noma'lum nimadan o'zi ham men tashadiman demapti.
normalim insondan deb ana shuncha hammaligi boquvchilarga yordam qilgan. Hozir endi o'zi yo'q, muammolar bo'lyapti. O'zi yo'q, endi muammolar chiqyapti. Muammodan bo'limga ko'p yaxshiliklari singan. Mana hamma hozir yig'lab qizlar qachon chiqar ekan? Qashitgacha boramiz biz. Qaytga desa boramiz. Bizi bo'limimiz mudirini chiqarib bersin deb hamma talab qilyapti. Hozir bu yerda bir 10 dan 1 ekan da, 10 dan 1 ham emas ekan odamlar. Bugun mana meditsina xodimlari uchun bu ko'pchilik nimada bo'ldi? Tadbirda bo'ldi. Bo'lmasa 100 ta, 200 tadan ko'p odam edi. Tadbirda bo'lib chiqishalmay qoldi. Bo'lmasa mana patga hozir ko'p odam keladi. Endi qolganlar biz videomizni ko'rsa, o'sha ular kommentariyada o'z fikrini qoldirishi mumkin. Demak, yordam beringlar. Yordam beringlar, iltimos bizni. Ash axladin o'ta berdi chiqishga yo'q. Sizlar qachon eshitdilaring? Ha, kad nima qisqartirish, tap qisqaradi. Mana qog'oz beringlar, qani. Sizlarga mana shunaqa berildi. Mehnat kodeksining 102 moddasiga asosan ogohlantirish kerak, ogohlantirish qatti kelish kerak. Lekin o'zlari boshchilik bo'lib biz xohishimizsiz qo'l qo'ydirishdi bizga. Prezidentining 2022-26 yanvardagi deyapti-da. 1.5 yildan keyin bu narsa chiqyapti. 8-inchi kuni berildi bu narsa. Prezident farmonining 2022 yil 26 yanvardagi nimasi? Qarang. U ham yo'qolib ketdi. Prezidentining o'sha farmoni, qarang, 1.5 yildan keyin ishlayapti, boshlabdi ishlashdi. Bilmadim, shunaqami? Men boshqacha tushunyapman. 1 yildan keyin o'tibdi, 1 yildan ko'proq o'tibdi, endi farmon ishlayapti. Laborantlar? Laborantlar. Avtosorting bo'yicha? Laborantlar. Avtosorting bo'yichami? Ha. Aha. Ish bilan ta'minlab berishini so'rayapti-da mana. Boshliqdan so'ramaydimi? Boshliqdan. Boshliq eshitmagandan keyin o'sha ommaviy axborot vositalariga murojaat qilishyapti ekan-da bular. Yo'q, to'g'ri. Ishlaring akani ham ko'rsatdi. Ishlaring topishdi. Kim bo'lasiz aka? Ammo turib politsiyaga bo'yicha o'rin bo'lsin. O'rin bo'lsin. Bularga ogohlantirish xati berilibdi, lekin hali ish bilan ta'minlash vaqti Otabek aka Ahmedov ishdan ketishi bilan o'sha bizga boshlandi hujum deyishyapti bular. Shu mazmunda bizga murojaat qilishyapti, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri, to'xtatmang. Ular hozir ishsiz qolyapti, deyapti. Hech kim bizni shuning uchun boshqadan ham chaqir ekanman, o'zi kelaman. Shuncha chaqirgan bularman, gap tashiman, sizlarni oldik, bu narsa yashirib, qanaqa degan eshitdim-yu, ochib bitta chiqsa tartib chiqsa sizlarni bo'ladi bular. Bu hamma bo'ldi bular. Butun hech kim bilmayan. Jo'l bor ketib ko'chaga qolib ketasan demaydi hech kim. Bu birinchi o'rinda maktabda laboratoriya. Bu laboratoriya turib boshqa joydan kelib ishlatilmaydi. Laboratoriya yana ki hozir dini bizda 90 ta laboratoriya bo'lgan bo'lsa. 60 ta laboratoriya ishlasa bo'lmaydi. 30 ta laboratoriya. Hatto laboratoriya o'tmaydi hali. Yani bunu mesela hazır oyalanatırız. Çünkü ötene deneyim, mazlum bir oyalanatır. Oyalanatırız. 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 22. birinci maydama tutmasam görmek. İkinci slo naması ayı haykaya görmek. 23 mi? Müddatı var mı? Müddatı buladın mı? Müddatı buladın mı? Bizden uzun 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 mana 2022 yil 26 yanvarda berilgan. Bularning muddati qancha? 1 oymi, 2 oymi, 3 oymi? Значит, agarda 2 oy, 3 oyning ichida 26 yanvardagi, ketyaptigan. Ha, mana kengaytirish chora-tadbirlari to'g'risida Qirg'izistonlik qarori 6-chi bandida 22 yil yakuniga qadar qarang, tajriba va sifatida har bir hududdan bittadan tuman shahar tibbiyot birlashmasi muassasalarining laboratoriyalarini markazlashtirish va davlat xususiy sheriklik asosida berish topshirig'i berilganligi sog'liqni saqlash vazirligining ish bo'lib qoladi. 22 yil 1 martidagi markazlashgan laboratoriya tekshiruv tizimini ishlab chiqarilgan bo'lib ushbu chora tadbirlar faqat sharqonga tegishlimi respublika asosan 23 yil 1 mayga qadar 23 yil 1 mayga qadar bugun qaysi kun o'tib ketibdi значит aka muddati assalomu alaykum ha muddati o'tib ketibdi men og'ri ichib qoldim ha mana muddati 1 mayga qadar deyapti demak muddati o'tib ketyapti
Assalomu alaykum. Nisbat Hasan. Blogger, taqlid jurnalist. Siz kim bo'lasiz? Tanishganimdan xursandman. Baxt Sirojiddin Media. Mustaqil jurnalist hamda blogger. Inson huquqlarini himoya qilish tashkilotining vakili. Bizga murojaat bo'ldi. Xodimlaringizni biz tanimaymiz. Bizga telefon orqali murojaat qildi. Kesek, yig'ilib turishgan ekan. Shunga bizni ishdan bo'shatishyapti. Maylimi taqib qo'ysak? Bizi işten boşaltışıyordu, lakin bizi işimizi oranına hiç kanaka joyga koymayaptı, yok ki bırak da tamirle vermeyaptı. Ertaya biz orta malumatla katta işliyimiz degen vajlarda bizge yetkildi. Şimdi Bayram Beyvasıta rahbar sıfatı da, bunlar da otas sıfatı da, ne madiyiz siz? Bayram Beyvasıta kanadır manada otas soplanası da bunlar da. Hoş, bunlar falan yığılışta yaklaşkendik. Bunda nizomi chiqish kerak, tasdiqlanish kerak. Qay tartibda o'tkaziladi? Ularga ham xuddi shunaqa deyilgan, masalan, raddonnikini saqlab bilaman. Amaldagi shtatlar saqlangan holatda operativ boshqaruvga berish. Balkim bularga ham xuddi shunaqa. Ammo hali tasdiqlangan yo'q. Sababi tasdiqlantirib o'tib ketsa, 2 oylik muddatimiz yo'q, yutqizamiz-da. O'zi muddat turib qo'yyapsizlar-ku. Ana shuning uchun yo'q. Yapmaz müddet, bu ya. Lakin nizam kese, bu ütken ilerleyen bir bugün de bu. Bugün yani joy joyda kalmış da şu oluyor ama. Amelge aşmaya. Belki uyan bu durumda kalmış. Uyan ne kılıç da aynı. Yeniden hala çıkıp durur, kay tertipte. Amelde geçtetler, asası da operatif başkan ruhu gibi bir ise, bizden kaysada hususu alış. Laboratuvarya yönelicide şugullanıyor. Mesela keçe laboratuvarını açken bu ise, vermezdik yani. Bunlar da işbirler tamirler sözlerinde boyunlarında bulanır mı? Bu olanır nari. Yok, sınavda boyunlarında bulanır mı? Bunlar da işbirler tamirler. Nari ki taşkilat köy, ütada. Ütada, ütada. Xodim bilan birga o'tib ketadi. Bu da xodim o'tib ketadi. Bunlar nizomi tasdiqlanadi. Demak, bu ogohlantirish yangidan bo'lar ekan-da sizlarda. Yangidan chiqar ekan-da, to'g'rimi? Nizom chiqsa, keyin uni yangidan tashkil qilinar ekan. Sababi hammasi mayga ketadim shunda hozir birinchi. Hozir hammasi ishdan bo'shab, keyin boshqatdan kiradim. Avtomatik o'tadi deydi. Bular haliga outsourcingga qilishdan maqsad ish sifatini yaxshilashda. Ana shu respublika bo'yichami yo hozir shahrixonda? Hamma, yo'q, hamma joyda. Bu nima bo'yicha? Masalan, hozir raddon berilyapti, tez tibbiy yordam berilyapti, issiqlik manbai berilyapti, hali qishda iplab yoqalim, kir yuvish beriladi, sterilizatsiya beriladi. Sababi biz haligi tibbiyot xodimi emasda, endi ularni ichida o't yoqishdi, boshqasi shularga berdik. Bular ham xuddi shu qatorda. Lekin agar ma'qul keladigan bo'lsa, bularni o'ziga ham aytilgan rengin. Yemsikdi. Keyin yana qanaqadir mashina onkologiyasi nimalar, analizlar, sharhlar amalga oshirilgan bo'lsa, buni outsourcing asosida tibbiyotdan foydalanib, xususiy tibbiyotdan foydalanib, ana shu uchun hozir prezidentimiz kunigacha qachon qaror tasdiqlanyapti, tibbiyot rivojlantirish uchun ularni ham 1 milliard dollar olingan, xususiy tibbiyotni nima qilgan. Sabab hozir davlat bitta narsani qilsa, ko'p pul, bino, svet, issiqlik qilib ushlab turish kerak. Bitta operatsiya bo'lishi kerak. Xususiyga bersa, hammasi mo'yinni xususiy. Ular davlat pulini to'lab. Mana hozir hamma joyda shunaqa bo'lyapti-ku, nimasini? Xizmat sotib olyapti davlat. Sababi xususiyda unumli kichikroq, ham boshqacha mablag' emas, investitsiya kiritish shartida. Şimdi investisyon kriterlerinden kimdir olsa oladı, bizi çakonda yok narsalarla okuyalım, koyalım işte. Savalıyla var mı? Tepa mı? İşsiz kalmazlığımız gerek. Gelin bakalım. Yani biz, tepa işsiz kalmıyız, işsiz kalmazlığımız gerek. Bizi kreditimiz var, yani devlet işte işlemedi göllerine kredit vermedi. Özümüz bağırdık, bankalar diyen bağırdık. Hatta işleyesiz de yaptı. Dese devlet işçi derisi namamızı kompüterge sop görüyordu. İş hakkı çıksa kredit veriyordu. Xüsusi de işlesi bir mi yaptı? Biz ayet yapıyoruz. Hazır bola çakamız var. Mesela benim turmuş ordağım yok. Bolarım bakışım gerek. Şu ailemge, şu ailem için hareket kılıyordum. Halas. Ben aşırı rozgarda arkasından bolam bakamam. Oktamam halas mı?
bolam orqasidan, osha ishim orqasidan. Yo, o'zimi uyim ham yo'q mana. To'g'risini aytaveray, butun nima ko'rsam uyim ham yo'q, shaxsiy uyim ham yo'q. O'shini oyligimning evaziga yashayman men. Xususiy bo'lib kelsa 800 ming, 900 ming oylik qoplamaydi biz umuman. Chunki bitta nimamizni bolamiz. Hozir aytmoqchilarki, o'sha bizga kafolat bormi, ish ta'minlanishi demoqchimisiz? Shunaqa bir savol. Bering savolingizni. Kafolat bormi? Haqiqatan biz ishda qolamiz. Infeksiyonida. Infeksiyonida. Endi ashi kuni majlisda o'tirgan bo'lsangiz, men aytib turaman. Ijtimoiy soha davlat qachon bo'lsa himoyasi yo'q qoladi. Balkim o'tib ketmas. Infeksiya, tuberkulyoz o'tmay qolishi mumkin, boshqasi o'tmay qoladi. Bular hozir lekin raddomlarda deganda bo'lmasa. Raddomlarda aytdim, ishonchli boshqaruvga. Buni ham shtat qisqarmagan holatda deb. To'g'rimi? Bormi desa qilish. Ha, bor. Bitta nashqa. Sizni bir shtatingiz saqlaydi. Odam bo'lsa, hozir chiqib ketib turib boshqa ish qilib turur degan. Yaxshi ishchi hamma joyda kerak. To'g'rimi eshitdilaringiz? Yaxshi ishchini xususiy ham ishlatadi. Bu nima laborant, masalan, men laboratoriya. Olasanmi, olmasam bilmayman. Bu o'rganishdan. Devlat kimiki deb o'yladi. Davlat tugapa oylikda men sizga ana shu kuni aytdim. Xususiy tibbiyot ishlatishdan maqsad sizlarni ish samaradorligini oshirish hisoblanadi. Hozir ana shu kuni misol keltirib ham aytdim. Bizni OPP boshqa joyda 3ta 4tadan laborant o'tiribdi dedi. Balkim sizlarda o'rnilaringa dedim, bitta tuzuyroq apparat olib kelsa sizlarni qaysidir boshqa ishga olish mumkin. Rivojlanish shundan bo'ladi-da. Shunaqa aka, faqat mumkinmi yoki kafolat bormi bunga? Ishsiz qolib ketmaslikka bular. Bularni kim boshqarib boradi? Masalan, asha masalan sizmi, buyoqmi, laborant kerakmi shuni? Doktor avvalambor uzr, biz hech kim ustidan shikoyat qilmoqchi emasmiz, lekin shu kuni aytilgan gap. Yo'q, mana tushunmasanglar kelinglar dedim shu kuni ham. Nima gap, so'z bo'lsa kelib menga murojaat qilinglar. Ish topingsiz dedingiz, mana tuman bo'yicha hamma davlat ishlari xususiylashib ketsa, biz laborantlar qayerdan ish topamiz? Shu gap deyildi. Xususiyni oyligi 900 ming 1 million ketsa, u xususiy agar haqiqatda qiladigan bo'lsa, xususiydagi odamlar mana meni xususiyim bor. Nimaga odamlar chiqib ketmayapti? Men olib kelib sizlarni ichlaringa tiqib qo'ymayapmanmi? To'g'rimi? Demak, oyligi qoniqtiryapti. Xususiylarda oyligidan bizning xabarimiz yo'q, lekin endi davlat ishida staj ketadi, pensiya ketadi. Xususiyda ham xuddi shu. Yuridik maqomga ega. Staj ham o'tadi, boshqasi ham o'tadi. Qo'limizdan kelgan. Ham soliq to'laydi. Shop qolish, saqlash, anaqasidan biz xolos. Lekin sivilizatsiyaga moslashing. Mana bir paytlar naq pul olmasa deysiz, plastik chiqdi. Plastikka moslashib ketdingiz. Demak, u ishga ham xuddi shunaqa moslashasiz. Kelajak shunaqa. Moslashish kerak. Raqobatga tayyor turish kerak. Zo'r mutaxassis bo'lsangiz, hech kim sizga qo'ymaydi. Yaxshi mutaxassisni boradi, iltimos qilasiz. Hozirgi oylikni olibsa 2 baram ko'p xususiy oylik beradi. Buni tasdiq qilinglar. Mana 1-may 2023 yil 1-mayga qadar deyapti. Shahron tuman mana Shahron tuman tibbiyot birlashmasiga qarashli muassasalarning laboratoriyalarini markazlashtirish va davlat xususiy sheriklik asosida outsourcingga berilishi munosabati bilan rasman ogohlantirildi deyapti. Mehnat kodeksining 161 moddasi 2 qismiga ko'ra, siz bilan tuzilgan shartnoma 2 oy muddat oy davomida bekor qilinish haqida ogohlantirasiz deyapti. Mana 1 oyga qadar bu nimaga o'tilgan yo'q, to'g'rimi? Muassasaga. O'tilgan yo'q. Значит, buni narsalaring, men tushunishim bo'yicha mening fikrim bekor bo'lib ketdi, chunki muddatidan urib bo'lishdi bular. Yutishdi muddatidan. Chunki 1-mayga qadar bu o'tkazib bo'lish kerak edi. Sizlarda shartnomalaring bekor qilinish kerak edi, to'g'rimi? Lekin muddat degan narsa bor-da hamma joyda, sudda ham, boshqa joyda ham muddati o'tib bo'ldi bu narsa. Endi agarda sizlar haqiqatdan ogohlantirish boshqatdan jo'natish kerak sizlarga. Ogohlantirish xatini. Norozi bo'lsalaring yuqori turuvchi organlarga murojaat qilish haqlaring bor sizlarga. To'g'rimi?
Kimiki? Sotokali hal bo'ladi. Ha. Mana shu narsa mana qo'qiyapman deyapsiz-ku. Lekin 1-mayga qadar mana yozib qo'yibdi. 1-mayga qadar shu o'tish kerak. 2 oy ichida sizning shartnomangiz bekor bo'lish kerak edi. Zadim ustom hech kim qila olmaydi. U shu jinoyat 228-modda. Buni to'g'ri soxtalashtirish bo'lib qoladi. Shuning uchun men tushunishim bo'yicha buni muddati o'tib bo'ldi. Ota ma'lumki. Kim bular? Biz qilamiz shu o'zimizni sohamiz bo'yicha, sharoitimiz bo'yicha oilamizga yetarli bo'lishi bo'yicha. Biz qilamiz. Ishimizni ko'rib berishlari. Biz qilamiz. 2 million 3 million. Yok, ben eşitmedim hala. Suzi'den 5 milyon oluyorlar. 5 milyon oluyorlar. 1 milyon 300 oladı. Dipadoşlarım Suzi'de işledi. 1 milyon 300 bir adı. Adam dedi, kiriyuçiler, başkalar, bilenem, hep şu kemede gaplaştık değil mi o gün? Şu, röperime röpere oturabiz. Şunun şartları boşbası konuktırıp durup hemenin uzunluğu kapalatını yazıp ben mecelerde hiç bilen tahminleyemem, onu da kılamam, ben onun için öyle veremem de ki ona bir kere kaldım. Mayla eğer öyleyleri kızı konuktırsa, eğer şartlarımızı kopla verirse, hususi olsa işler hemenizde... Susiymez, devlet hususi şerifiyle de yaptı, 50% devlet kurar. Kula hazırlık yaptı, biz hiç kim kuma yakını yaptı. Yaptı oldun şey otel. Bunlar geldi. Kelilar deydi. Otelgen tanıyız ha bugün. Üşüde şu kanakalı sababla ikora kanal bitkende hiç kim himoya qilmayapti deyapti da. Yo bunlar geldi mana kesin yaplaşırız. Şuna qami yonatdı. Ketgandan beri bizi bir o himoya qilgan yo ketgandan sakrashayla sakrashayla bo'lyapti. Nima tushunmovchilik bo'lsa kiraveringlar. Demak sizlar hali ham norozisizlar shunaqa. Uçta olamışsın. Bir de gel o hazır geldi etken. Belki bir şaşırın çıkıp gitti. Güzel şuna da geplerdi işte yapsın. Hamma tumanlı labirentleri gidip şaşırın işleri koladı değil yaptı. Yani vakti görsetler de belki mi infeksiye koladı, belki mi o koladı. Birisi 90 labirentler gidip şaşırın işleri kosa eğer. Kuz olan bu muydu? Üçüncü labirentler işte elbette koladı. Yok, barıbır kimdir ötüş gereği yok. Bana bir payet siz hesap kitap kılın, bir yarım bin köyken Şarkandı balinçası var. Adı 520 bin. İşler yapmıyor. 32 tane KP top var. 16 tane var. İşler yaptı yok, kim köçede kaldı? Kaysa birini hiç bilen tahminlemiyor. Ben ki gemde, laboratuvarı mesela, hiç kazıların kabulxona başka joyda emas. Hammas her joyda tarqoq. Sizlar da bitta joyga olib kelib turib, bitta joyga qo'yib qo'ygan. Men o'tkazdim. Endi ishonchli boshqaruvga o'tish uchun yaqinda sizlarni roddomga boshqa joyga infeksiyalikni alohida qilib turibdi. Sakrashini emas. Qashetdagi qo'ykani sonidan kelib chiqib turib, nechta stavkaga to'g'ri kelsa Aşinçi odam. Bunlar domda tirikchiligini qo'yadi. Endi qachon nima bo'ladigan bo'lsa, ishonchli boshqaruv boshqaga berilsa, buni vaqt ko'rsatadi, hammas. Mana kiruvchilar ishlayapti. O't yoquvchilarni beryapti, ishlayapti. Oziq-ovqat o'tib ketdi, ishlayapti. Birortasi kam bo'lmoqchi. Qo'shimcha ishi bor-da ularda. Yo, endi hayot kurashishdan iborat-da. Kurash, masalan, bir narsa bo'lmaydi. Ularda qo'shimcha nimasi bor? Shuning uchun davlat tomonidan qilasiz. Ismlari bor, boshqa joyda ismlari bor-da ularda. O'shuning uchun bemalol qo'rqishmayapti ularda. Bizni aytaman, boshqa joyda ishimiz yo'q-da bizni. O'shuning uchun nima bo'lyapti, xolos? Bolalarda qanaqa bir qo'rqish mojaro bo'lyapti, xolos. Prezidentimizga hamlikka rahmat, yolg'iz onalarga beryapti, boquvchi yo'qlarga uy joy beryapti, ish bilan ta'minlayapti, har tomonlama ta'minlayapti. Ajomas shularni qatorida bizni ham ta'minlasin, deyapti. Xolos prezidentimiz. Yo, sizlarni ham ta'minlanasizlar ish bilan. Mana siz infeksiya ishlasangiz, bular ishlasa, banisaga 6 yilmi keyin bo'ldi-da men kelganim. To'g'rimi? Ishlaring odam omadiydi, hammalar nonlaring butun bo'lsin. Aşkoq PP'de yam. Şunaqa boldu. Amma sizga berib yormi? Endi hozir sizlar noto'g'ri tushunchaga ega bo'lib qolyapsizlar-da. Agar sizlarda haqiqatan haqlaringni boshqasi qilish kerak bo'lganda, hammalar do'stlaringga odam olgan bo'lardi. Hozir hech qaysilaringga olgan. Yo bitta hamta laborant kirib qoldimi ichlaringga? Yangi laborant kirdimi? 6 yildik.
dekretten kaçsa geliyordu. Olsun, doğru mu? Yenge hiç kim okuş gelmeye yöneldin yani. Sebepi sizler aldın, menden aldın, tolu bugün sizler. Hastalık. Şimdi sekin sekin sizler yine, bana ben insanı yine, raddom yine, doğruyla yapıyoruz. Şimdi altı ilkeme geldi. Hatta bir aklı dinin şu nümadaşlardı mı? Bunlar laboratuvarası. Bunlar laboratuvarası. Ya kabul kanadı işler. Bunlar hazır çamamda şaşırılacağım var. Bu kız bana infeksiyede yaptı. Hemen yok laboratuvarası. Şu masaladan madem olsun var bunlarla siz fikiriz. Şimdi bunları vakit görsen de. Hala bunlar düşüncesi. Hazırca bir deme diyelim biz. Bizde hiç kanaka cevap başkan ama bu mu yaptı? Şimdi adliye gelin. Hatını verdik. Hamasını. Nasıl baktı? Bizga ham hali javob bo'lgan yo'q, yo bir qo'limizga bunaqa bo'ldi dedi. Biz hali uni o'rniga kimdir bittasi boshqarib turish kerak. Ana shu narsani ham hozirgacha hal qilmadi. Nima ekan o'rni beryapti, siz javob hali. O'rni hozir ochib to'g'rimi? Qonun yo'q. Bo'ladi.